Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi kanalini tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin do'stlar va qadrli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlar bilan maktabga tashrif loyihasi bo'yicha didor ko'rishib turibmiz va bugun biz mana ko'rib turganingizdek Andijon viloyati Marhamat tumani 39-chi umumta'lim, ya'ni o'zimizni tilda aytganda rus maktabga tashrif buyurdik. Bu mening maktabim, 9 yil umrim mana shu yerda mashg'ullarda yugurib, urushib, xullas kalom shu yerda o'tgan. Ko'pchilik oxirgi paytda bizga iltimos ham qilyapti, kommentariyalarga ham yozyapti edi, shu 39-chi maktabga boringlarni, chunki o'sha paytlarda rus maktabda o'qiydiganlar ko'p bo'lgan. Bugun mana xudo xolasa endi sizlarni talablaringlarga binoan desakchi noto'g'ri bo'lib qoladi. Bugun Mohzaroy singlimizni tug'ilgan kunlari, shu sababli bizga musofirdan ota-onalari murojaat qilganlar. Xudo xolasa kirib, ularni mana shu ajoyib ayiqlar bilan tabriklab, mana shu ayiqni beramiz va to'rtlarimiz bor. Xullas kalom, singlimizni tabriklab chiqamiz. Agarda siz ham uyg'otish loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bexijolat, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hozir kirib, maza qilib, kichkintoy bolalarning suhbatini olib, qani maktab qana o'zgardikmi, o'qituvchilar qali, o'qituvchilar yaxshimi, bir oradacha ta'kid ham qilib o'tib ketamiz. Xullas kalom, uyga tashrif, navbatdagi soni biz ketdik. Bu g'ayr do'stlar, mana hozir rus maktabiga kirdik, mana asosiy eshigidan. Bu yerda mana shu kichkintoy ijodkorlarimizni qo'l mehnatlari bor ekan, endi har bitta maktabda bo'ladi. Albatta 39 o'qiganlar ko'p, nima sog'inganlar ko'p, shu sababli bahonada e'tiboringizga havola qilish. Monoxonada, monoxonada 5 yil umr o'tgan. Masjidda 5 yil o'qiganmiz. Endi oz ochmayman, hali dars bo'layotganmi, lekin ochib ko'rgim kelyapti to'g'risi. Mayli. Ikkinchi etajda ekan, Mohzarxon ketyapti hozir ikkinchi etajga. Hozir mana ko'rib turibsizlar, ham bitta hafta oldin keyin mana remontlar bo'lib, juda ham chiroyli bo'lib ketgan maktabimiz. Ko'rsangiz, mana bu yerda ustida ekan. Endi o'qimaganda bu yerda bilmaydi endi. Ro'para bor, ro'parada abu paydo bo'lgan, ya'ni mana shu aktrisa zalimiz bo'ladi, shu ro'para eshik, o'sha yerda qirg'iz ham hamma narsa o'sha yerlarda ko'p aytganda shu qulgan jamoamiz bo'lgan, o'sha jamoa bilan mana hozir xonaga ketib keldik, hozir kirib Mohzarxonni tabriklaymiz. Ketdik, bismillah. Bormanglar bolachalar. Здравствуйте! Здравствуйте! Спасибо! Можно музыку пропишите? Все, садитесь, садитесь! Assalomu alaykum o'zbekchasiga. Yaxshimisizlar? Maktablarni boshlab olib, mazza qilib, ha, o'qiyapsizlarmi? Necha sinf bo'ldilaringiz? 2. 2 sinf bo'ldilar. Qanday o'qish yaxshimi? Ko'rsatinglar, o'qituvchi yaxshi o'qityapti, uchinchisi xarashoda, xarashoda. Men ham shu yerda o'qiganman, qarang, anchadan beri gaplashmay, tilim ham kelmay qoldi. Sizlar bilan ruscha gaplashaymi, va? Можно по-русски? Вы все знаете, да, русский язык, да? Ладно, сегодня день рождения одного ученика. Ученицы. А ты понимаешь, а что там я говорю? Ученицы, Анна. Мохзарон. Мохзарон, ну, бегут, тугуля, кели, я сам. Калей, сыс. Тугуля, кели, я сам, там приклеим. Витте, там приклеим, хасей, я чё, да? Да! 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 Nima deyapman? Xullas kalom, o'zgacha gapiraverib, o'zimni qiynamay, bularni ham qiynamay, bular ham nima degan bilan baribir. Mana Mohzarxonda singlim, sizni bugun mana musofirdagi Rossiyadagi dadangiz bilan onajoningizni jo'natdi. Go'zal qizimizni tug'ilgan kuni, shu sababli tabriklab, ajoyib sovg'alarni berib yuborasizlar dedi. Mana shu ajoyib o'zingiz bilan deyarli teng ayiqchani qabul. Qarsalar chopamiz. Qiz bo'ling, esli qiz bo'ling, mana shu dugonalaringiz bilan birgalikda, mana shu nima desa bo'ladi, hamma sinfdoshlar oqibatlar yo'qolmay, mana biz sinfdoshlar bilan bir yarim oy, ikki oy zo'rg'a ko'rishamiz, sizlar unaqa bo'lmasdan oqibatli bo'lib doim shunaqa yaqin bo'lib yuringlar, xudo xohlasa. Katta qiz bo'linglar, elimizga, yurtimizga xizmat qiladigan esli, xushli qizlardan, hammanglar ham, bolalar ham, oramizda balki xudo biladi prezidentlar o'tirgan shu yerda, balki prokurorlar, hokimlar o'tirgan bo'lishi mumkin. Endi katta bo'lganda hammani har bir orzusi bo'ladi. Ilohim, hammanglar orzuyinglarga yetib, yaxshi o'qib,
yurtimizga foyda keltiradigan farzand bo'lib tarbiyalandi hammalar. Rahmat. Qarsilar bo'lsin. Mana hozir dadis ko'ryapti, oyis ko'ryapti, mana buvis shuyerda, bobojon ko'ryapti. Ularning hammasi nomidan sizni tabriklaymiz. Yana bir dadajonimizni ayajonimizga ikki og'iz rahmat bo'lsin. Ular sog'ingansiz, ular ham sizni sog'ingan. Qani bemalol gapirib qo'yishingiz mumkin. Jon dedi, jon eslagi sog'indim, yaxshi ishlaylar, shu foydalar kelagan, rahmat. Voy mana endi sog'ingan quvonch ko'rsa. Xo'p, endi esa mana bu yerda biz bilan birgalikda kelgan opalarimizdan, ya'ni buvasi va adashmasa xolasimi, ammasi. Xolalaridan ham bir ikki og'iz Mohisorxon uchun tilaklar, tabriklarni eshitamiz. Qani ayajon, sizlar bilan ham bir ikki og'iz. Undan keyin esa o'qituvchisidan ham Rahmat. Qarsizlar. Xo'p, davom etamiz endi to'r uchunamiz. Ota-onasi sog'inga quvonch ko'rsatishadi. Xudo xohlasa keyingi yutug'ingizlarni birgalikda oila bilan nishonlash nasib qilsin. Qani ayislarni ham bir ikki og'iz tabriklar eshitamiz. Keling, to'rtingiz men olib turing. Mahzara qizimga salomatlik tilaymiz. Bunaqa yoshlarni ko'rsin, uzoq umr ko'rsin. Ota-onasini baxtiga, vatanimizning eng kelajakda eng sevimli kadrlari bo'lib yetishiga tilakdoshmiz. Shu bilan birgalikda mana shu yerda ustozlari ta'lim tarbiya berayotgan ustozlariga avvalambor rahmatlar aytib qolamiz. Ularning yutuqlari mana shu ustozlarning yutuqlari deb hisoblaymiz. Yana bir qator tabriklayman. Rahmat. Qarsi chopdiramiz, bolachalar. Kim qarsi chopsa, qaranglar. Yaxshi. Kim yaxshi qarsi cholib tabriklaymiz deb tursa, o'sha odam tug'ilgan kuniga bizlar yana kelamiz. Bo'ptimi? Kelishdikmi? Xo'p. Endi qani, xolasini eshitamiz. Rahmat. Mening qizimga baxt tilayman, omad tilayman. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik hurmat qilib kelganingiz uchun, maktab ma'muriyatiga ham rahmat aytamiz. Bizni shunchalik qo'yib, yerga kirgizgan uchun. Rahmat. Ilohim shu qizimiz kelajakda katta qiz bo'lsin, baxtli bo'lsin, niyatlariga yetib, hamshira qiz bo'lib, shifokor bo'lib, vrachlar bo'lib yetishsini tilab qolamiz. Ota-onalari ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Tabriklaymiz tug'ilgan kuni. Rahmat. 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 Endi esa mana shu jajji o'quvchilarimizga ta'lim tarbiya berib, ularga bilim berayotgan mana shu katta bo'lsa, bir nima desam bo'ladi, katta-katta lavozimlarda ishlaydi ko'p odamlar, o'sha narsalarga birinchi sababchi bo'lgan insonlar, o'sha narsada o'zini katta, o'zini hissasini qo'shgan insonlar bu o'qituvchi bo'ladi. Hammamiz ham o'qituvchilarimiz kichkinaligimizdan o'rgatib shunaqa darajaga yetishimizga qaysi ma'noda ularni hissalari juda ham katta. Shu sababli o'qituvchimizdan ham bir ikki og'iz tabriklarni eshitamiz. Дорогая Махзарвай, поздравляю тебя с днем рождения. Вырасти большой, крепкой, тебе здоровья, никогда не болей и будь счастлива. Поздравляем еще раз. Спасибо всем. Спасибо и вам. Вам тоже спасибо большое, спасибо, что пришли. Обрадовали нашу Махзарвай. Диарчик тоже, да, сегодня у него день рождения. Тебя тоже поздравили. Да, сиз олзиган бир узмалыгы келемашек бир яна ям ана кой. Шу бемалып чунама шу гапрышып кинар бола. А ты что здесь учился или закончился? Я нима десем болот, билама, бемалып чунама. Gap hani bari bir hani ustozda oldida hayajon bosadi bari bir ko'rishdi. Mayli, mayli. Xo'p, endi esa mana o'quvchilardan ham Mohzoraga bir chiroyli tabriklar bildirmoqchi bo'lganlar. Ikki og'izdan agar men tabriklayman deganlar bo'lsa, bemalol kim tabriklaydi? To'q qo'shib qo'yamiz. Super, super, по одному, пожалуйста. По одному. Ана, ана, биламан. Сулейман, хочешь идти? Иди сюда. Привет. Сулейман.
Идем, учитель. Ну-ка, поздравляем. Идите сюда. Поздравляем с днем рождения. Махзарой, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю. Желаю тебе учиться на 5. Молодец. Будь всегда здоров. Ой, ура, молодец, молодец. Как это, поцелуй ее, обними. Поцелуй, а не подружки. А не подружки, да. Да. Поцелуй его, молодец. Мака, сможешь? Мака, здорово. Поздравляю. Если тяжело, можно по-узбекски. По-узбекски. Узбекский апрор кинасы. Так, клейма, мака, за... Ой, молодец! Рахмат! Джойлер, утром! Еще кто? Кто хочет еще поздравить? Çıralı mənə ihsəlik üçün rəsimlərə keçib olamız. Nəbət papa sessiyə gəl. Yana bir bor tabriklaymiz go'zal qizimizni. Ilohim hammalar elimiz yurtimizga yana bir bor qaytaraman, foydasi keltiradigan nimasi o'zingizlar orzuingizlarga nima niyat bo'lsa, qanaqa kim bo'lmoqchi bo'lsangizlar, hammalar niyatlarga erishib katta yigit bo'linglar. Xudo bo'lsa katta bo'lganlarni shu videoni bir internetlarda ko'rib, yaxshi ham shu kelgan ekan, mana kichkinaligim o'zimda yo'q edi, bu yerda bor deb yurish nasibsin. Hammalarga rahmat, yaxshi o'qinglar, faqat hozir ingliz tili ekan. Goodbye. Hozir. Bayzlar, mana xudo xolasa biz Mahzoxonni tabriklab chiqdik.
Öyleyiz ki bugünkü təşrifimiz ham juda ham bir prekrasno bo'ldi, juda ham bir удивительно bo'ldi, juda ham krasivo bo'ldi. O'zbekcha aralashdi endi, rus aytaman bu yer. Albatta endi hali negativlar ham bor, kommentariyada yozadigan darf ayta kelib darf buzishsan, undan ko'ra bolalarga ta'lim olsin bunaqa deydiganlarga biz ruxsatlarni so'rab, shunaqa ozginagina bir 20 daqiqa vaqtini olamiz. Biz ketgandan keyin darsni davom etib bemalol o'sha o'tmoqchi bo'lgan mavzuni o'tiradik. Keyin imkon boricha tanaffusga yaqin keldik. Sabab nega ishlar shart emas. Endi bolachalar hamani ham bir xursandchilik qilishga nimasam bo'ladi. Haqqi bor. Negativlar unaqa o'ylamanglar. Hammasi yaxshi. Biz hech kimga xalaqit bermadik. Faqatgina o'sha sinf endi darsini bir 20 daqiqa uzoqroq o'tib oladi. Agar siz ham uyga tashlov xosasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bugun butun O'zbekiston bo'ylab xohlasa xizmatingizdamiz. Tug'ilgan kun bo'ladimi, mana shunaqangi maktablar bo'ladimi yoki to'y bo'ladimi, farqi yo'q. Quvonchli kunlarda doimo sherik bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar, kvartet jamoasi sizlar uchun bugun 39-chi maktabda bo'ldik. Rahmat. Thank you.